Baxtli oila jamiyat tayanch viloyat oila va xotin-qizlar boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan ma'naviy ma'rifiy seminar ana shunday nomlandi. Unda oqila ayollar harakati faollari, jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Oqila ayollar harakati faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. 2 yil mobaynida tuzilma jamiyatda yangi ma'naviy makon yaratishda xotin-qizlarning faolligini qo'llab-quvvatlash, farzand tarbiyasi, oila, xotin-qizlar ma'naviyatini yuksaltirishda jamoatchilikka, eng avvalo yoshlarga tarbiyaviy ta'sir ko'rsata oladigan, obro'-e'tiborli va katta hayotiy tajribaga ega bo'lgan faol va tashabbuskor ayollarning sa'y-harakatiga aylandi. O'tkazilgan seminarda o'tgan yillar davomida amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilindi. Biz skrining markaz bilan birgalikda viloyat seminarida o'tkazganda bitta narsaga amin bo'ldikki, bir kunda 55 nafar ayol skrining markazdan o'tar ekan. O'sha skrining markazdan o'tganda bir haftaligini tahlil qilganimizda, bir haftada 285-280 nafargacha ayollar skrining markazdan o'tar ekan. Biz o'sha 285 nafar ayolni tibbiy xulosalarini ko'rganimizda, 16 nafarida nuqsoni bor farzand dunyoga kelishini aniqladik. Bugungi o'tkazayotgan tadbirlarimizning eng asosiy maqsadi mana shu yangi O'zbekistonimizga jamiyatimizga onalarimiz ertaga sog'lom bo'lsa, undan sog'lom farzand dunyoga kelishini targ'ib qilib, sog'lom farzandlarni dunyoga keltirishga albatta oz bo'lsa ham ko'magimizni qo'shyapmiz deb o'ylayman. Aytish kerakki, jamoatchilik tuzilmasi mahallalarda oilalarni mustahkamlash, farzand tarbiyasida ota-onaning mas'uliyati, ibratli ota-ona bo'lishning ahamiyati, ma'rifatli jamiyatni qurishda ma'naviyatli onalarning rolini keng targ'ib qilish, ayollar, ayniqsa yosh qizlarda sog'lom turmush tarzini shakllantirish, farzand tarbiyasiga e'tiborli bo'lishlari, erta turmush va erta tug'ruqni oldini olish kabi g'oyalarni ilgari surmoqda. Sog'lom onalik va bolalikni targ'ib qilish, sog'lom bolalar tug'ilishini ta'minlash va nosog'lom farzandlar, nogiron farzandlarni tug'ilishini kamaytirish. Buning uchun bizga yig'ilishga ko'rsatmalar berib o'tdi. Ya'ni yana yig'ilishda mahalla bilan hamkorlikda targ'ibot ishlarini olib borishimiz aytib o'tildi. Bunda har bir xonadonga kirib, yosh ona bo'layotgan ana ayollarga maslahatlar berish, homilador ayollarga maslahatlar berish, vaqtida ko'riklarga chaqirish bizga aytib tushuntirib o'tildi. Keyin esa biz ayniqsa yosh onalikni targ'ib qilish uchun biz yosh kelin-kuyovlarga kelin-kuyovlar ham biz targ'ib qilib boramiz. Ya'ni tug'ruqlar sonini, nechtaligini, farzandlar sonini nechta bo'lish kerakligini aytib o'tish, ya'ni ularni emlashlarga chaqirish aytib o'tirildi. Bugungi kunda oqila ayollar harakati hududlarda, shahar va tumanlarda, mahallalarda tashkil etilgan faol ayollardan iborat targ'ibotchi guruhlar, ko'cha boshilar oqila ayollar harakatiga jipslashtirilmoqda. Ayni kunda harakatning 75 mingdan ziyod a'zolari shakllantirilib, umumiy hisobda respublika bo'yicha 147.085 nafar a'zolari ro'yxatga tayyorlangan. Seminar davomida harakat faollari taqdirlandi va kelgusidagi rejalar belgilab olindi. Mana bugun biz anchagina oilalarning nizoli oilalarni oldini oldik. Ular bilan suhbatda bo'ldik. 2 yil davomida mana shu Surxondaryo viloyatida oqila ayollar tashkiloti bilan hamkorlikda biz bir qancha tumanlarda bo'ldik. Ular bilan ishladik. Oilalar nizolari bilan va voyaga yetmagan qizlarning tartib intizomi, ularning yurish-turishi bilan, kiyinish madaniyati, muomala madaniyati bilan ishladik. Mana bu ishlarimizning samaradorligini amalga oshirganligimiz uchun mana bugun biz yutuqlarga erishdik.